Alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Xudo xolasa, navbatdagi установка miz Xorazm viloyati Shovot tumanidan bo'ladi. Bu yerga bir dona darvozamizni o'rnatib berdik. Buni enini keladigan bo'lsak, sho'rindan sho'rinacha 250 bo'ladi. Berinden bu va sho'racha esa 265 bo'ladi. Eshigimizni sintopol краска laridan foydalanganmiz. Замок larına keladigan bo'lsak, Kali original замок lari bo'ladi. Турецкий, orqa taraflaridan ham ko'rishingiz mumkin. Kompozitiv panellardan foydalanganmiz. Oq. Eshigimiz двухконтурный bo'ladi. Ochilib beklanishini ko'rishingiz mumkin ichki tarafdan. Hurmatli kuzatuvchilar, oynani ham, стекло sini ham o'rnatilganidan ahamiyat beringlar. Shunday ikkala bilan qatirganmiz. Bellarini резинка, штапки bor полный. Orqa tarafini ham ko'rishingiz mumkin. Пена ni kakishtik etib beryapmiz. Orqasidan ham краска si ajoyib bo'lib chiqqan. Порог larimiz esa нержавейка bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, колонка larni chechmay qo'yibmiz. Eshikning qalinligi 8 santimetr. Bemalol заказ beraverasizlar. Bizning manzilimiz Xiva tumani, Qushchi Kattavon mahallasi, Nurli yo'l 94-uy. Telefon nomerlarimiz 90 434 80 30. Sizlar xohlagandek sizlar yaqadon eshiklardan o'tib beramiz nasib etsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Pastda описание da nomerlarimizni, hamma narsamizni qo'yib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.